Qadrdonlar, muhim xabar, kim agar bilmagan bo'lsa, bilmaganlar uchun manfaatli bo'ladi. Agar kameraga tushgan bo'lsanglar, ish trafigida noqonuniy deb o'ylayotgan bo'lsanglar, mana shu joyga Chilonzor C kvartal Mehr ko'chasiga kelasizlar. Butun Toshkent shahar mastga kelib, kameralardagi videoni, boshqani hammasini topib, qarab, qonuniymi, noqonuniymi aniqlab beradi. Agar shunda ham sizlar noto'g'ri deb o'ylayotgan bo'lsanglar, shtrafinglarni o'zi sudga berib, dalshi ko'rib chiqiladi bu narsa. Men ham hozir o'zim shtrafimni bekor qilishga ketdim. Chorrahada sariq chiroqga o'tib ketdim. Stopniyani bosib, уже men pastga Chorrahaga kirganimda qizil yongan edi. Shu ham bekor qilmoqchi edim, lekin aka ko'rdilar, ochdilar. Qizil chiroqga o'tgan ekanman. Sariq chiroq ham taqiqlovchi hisoblanar ekan. Lekin agar 40 dan baland bo'lsa tezliginglar, sariq chiroq yonib qolgan bo'lsa, stopniyani o'tib ketaversanglar bo'lar ekan. Shu narsani ham bilib qo'yinglar. Meniki bekor bo'lmadi, 26 bo'lgan ekan tezlik. O'shanga agar kim bilmagan bo'lsa, maksimalni tarqatib yuboringlar, videoni hamma bilsin. Kamerasiga shtraf kelganda do'dirab qolmasin, qayerga borishim kerak, nima qilishim kerak deb. Mana shu joyga kelsin, ishi hal bo'ladi.